Xo'p, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana Qo'qon moshina bozoriga yetib keldik, pul toparlariga. Inshaalloh birchagina ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu Vito kimdan ekan? Sizlardanmi aka? Yashil rangdagi Mercedes Vito'dan boshlaymiz akalar. Bon qarang, bir divan pivan qo'yib qo'ymabdi, charcha yomon issiqda odam qiynalib ketdi-yu. Kansaner, pandisaner, hamma yo'q bu akalar. Video boshlashdan oldin bittadan aytib qarsillatasizlar. Pul to'plarlarni qanaqasidan kerak bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, obязательно. Yozdinglarmi? Manaqa mashina kerak deb, tagiga Telegram raqamlaringizni yozib qo'yinglar. Bizda chiqib qolyapti. Screenshot qilib Telegram raqamlariga tashlashga harakat qilamiz. Bemalol olaverasizlar. Yili qanaqa buni aka? 2005-2611 motor, avtomat korobka. Yurgani 718 ming. Kraska bora bundagi? Yo'q. Kraskasi yo'q, radno. Xo'p. Bular salarkada? Salarkada. ABS, kondisioner, hidravlika hamma yo'qi bor bunda, to'g'rimi? Elektronligi, hidravlika emas. Elektronlik. Puli necha pul aytyapsiz aka? 8 ming. 8 ming kamaytirib berasiz. Avtomatga. Avtomatga yo'q, ishtirga bo'lsa tushib berasizmi aytganingizda? Buni variant bardera bormi aka? Faqat naqd pulga. Nomeringizni aytingchi. 93lik 711 48888 ga chiqib o'rasizlar aloqaga. Andijon o'zimizdan ekan, Andijon mashinasi ekan. Qayerda ekan Andijon? Jalaqobil. Yana Jalaqobil. Bitta billa kelardi ekan aytdilar. Odam topolmayman. Bozoringiz bersin aka. Qachon ketish mumkin? Bu chi bu Vito? Bu ham Andijon. Bu ham Andijon. 2011. Sizdanmi ya? 2011. Xo'p. Yurish turishi, yurgan turgani qanaqa buni? 111 motor, propan. 111 motor, propanda. Buni puli qanaqa bo'lyapti aka? 13 ming. Kamaytirib beriladi. Variant bardera bormi buni? Yo'q bo'lsa kerak. Variant yo'q bo'lsa kerak. Faqat naqqa. 13 dan tushib berasiz tirga bo'lsa. 13 ming kami bor. Mashina o'g'ir sizningimi aka? 88lik. 987 52 00 ga kelaman. Vito so'raganlarga 13 ming kami bor deb aytib o'tilyapti. Bu ham Andijonning mashinasi ekan. Bozoringlar bersin aka. Xo'p. Qodirovda aka. Bu yerda esa har doimgidek Andijonda ham ko'rardinglar o'zingizlar. Hali halol narsa savdosi bor changanglardan. Yo, charchab qolmayapsizlarmi? Zimisiz, salqin yetishib olib. O'zingizda nima gap? Bo'lyaptimi? Bular ham 24larimi? 24lari mana akalar. Xullas, changang bunimizni dubl kabinka, kerak bo'lsa qo'sh balonligi bor. Bunimiz yakka kabinka. Xo'p. Bunga yozmabsiz narxlarini. 15 ming. Buni 15 aytilyapti. Bunisi 16.5. Ha, bunisi 15, 16.5. Bu yarimini bersa 5 oyga narsa savdosi bor, to'g'rimi? Xo'p. Ko'pchilik bizni kuzatayotganlar biladi bu haqida. Buni menga qiziq joyi. 50% pulini to'laysiz, qolgani masalan 16 aytildimi, qolgani 5 oyga bo'lib beriladi. Hech qanaqa fenomena qo'yilmaydi bunga. Mashinada nomer bor mana, mashina nomerlar 475 70 pastayanda ishlaydi. Bozorlar deysin aka. Bu anbur aka. Xo'p, davom etamiz, davom etamiz. Bu bu Vito'lar kimdan aka? Akalar sizlardanmi? Ha? Yili qanaqa buni? Xo'p. Vito'da to'g'risi men Rossiyada haydaganmanda. Rossiyada haydaganman. Salarkaga. Eng qizig'i bor-u bunda menga ko'rsatgani qancha rasxod qilayotganlargacha ko'rsatib turadi mashina. Elektronik rul, ABS, kondisioner. Hamma yo'q ishlaydi ularni. Yangi balon qo'yib qo'yibdi. Yili qanaqa shap buni? 11. Yurib qo'ydi qancha? 350 ming yurib qo'ygan. Hech pas kraskasi bor aka buni. 30% bo'lsa kerak kraskasi. Butun boshida. Motori chi nechilik aka? 111
111 motor. Balonlar yangi ekan oma. Puli nech pul aka? Yo'q, 13.5 ming. Bittasi betani ham bor. Biziga betaga beradi. Qanaqa qo'ysa u ham beradi. Aqal chiqadi, bitta ko'rsatdi. Ko'rsataman hozir. Shtiriga kamaytirib berasmi aytganingizda? Bu faqat naqd pul ham yo'q, variant barter bor. Barter qilaveramiz, naqd pul. Variant bor. Vodiy bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab bir qator aytib qo'yganmiz. Xo'p, agalar buni bir qator aylantirib ko'rsatdiman. Balonlar yangi ekan mana, ko'rdingizmi? Holatlari yangi ekan. Ichini ham bir qator ko'rsatib qo'ying deb aytib o'tishdi. Ko'rinyaptimi? Chiroyli qilib qo'yibdi mashina qilib. 13 ming kami bor dedi adashmasam. Ko'rasizlarmi, yo'qsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bunisichi aka? Buni yili qanaqa buni? 8 mingga beraman dedi. 9 a? Bu qancha yurib qo'ydi aka? Bu 310 ming yurdi aka. 310 ming. Buni ham motor bir xilmi bilan? 111 motor. 111 motor. ABS konditsionerlar ishlaydi buni ekan uni ham? Yo'q, konditsioner buni ishlamaydi. Buni friyoq bo'lsa ishlaydi. Bunda konditsioner yo'q. Xo'p, 309 ming yurgan ekan mana mexanika. Ichki holatlarini ko'ryapsizlar. Motor hada o'ylarga gap yo'qdir aka. Oylar zo'r aka, motori vashu uchadi, o'zida 111 da biyas qo'yilgan. Kim o'zim Rossiyada haydaganmanda bunda? Pulini nech pul aytyapmiz buni aka? Buni aka 10.5 beryapmiz, uyga kelishtirib beramiz. 10.5 ming, ishtirga bo'lsa kamaytirib berasiz. Ha, variant holati dunyo bo'ylab bor buni ham o'zingiz aytmoqchi. Nomeringiz beringchi bunga ham, bunga ham. Xo'p. 90lik aka. 90lik 584 247. 584 47 47 to'g'rimi aka? Bozoringiz bersin aka. Xo'p. Ko'rdinglar, buni egalari qadi ekan. Nofli. Nima, Bongoda egalari bormi? Qani? Qanda? Oo. Bo, izaterimiz bu yer hali demaymi? Orqasi. Furgon. Furgon. Hyundai Porter. 103-talikmi aka motor, 33-talik. Starix motor, Starix motor, propanda. Kirasiga qanaqa bunda? Kirasiga kosmetika aka. Xo'sh, balon kosmetika bo'lgan, yurib qo'ydi. Yurib bu yurganini bilmaymiz, lekin tablosi qatgan. Qatgan. Motor hada o'y moslari. Yaxshi. Buni ham yo'q. Nech pul aytyapmiz aka bu? Hali dildi emas bu. Buni 12800 deb beramiz. 12800 o'tiladi, 2007 yil ishlab chiqarilgan variant barteri bormi aka? Barter bor aka, variant yo'q. Variant yo'q, barter shu GM mashinasi bo'lishi kerak. Xo'p. Nomeringizni bering aka. 99. 99lik 007 45 45. 007 45 45. Orqa ochiqmi aka? Orqa ochiq, yangi ishlatilgan. ABS konditsioner, gidravlika. Hamma yo'q. Hamma yo'q bu. 2 metrga 3 metr. 2ga 3 mana do'stlar. Tekis qilib tang'illatib qatirib qo'yibdi. Bunga bitta pena asvat qilib turib, konditsioner qo'yib qo'ysa ham bo'laveradi. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, bu 384 kiya kimdan aka? Sizdanmi? Xo'p, koreyskiy tunuka, koreyskiy rezinkalari bilan qo'sh balonda. Bongo. Yili qanaqa buni? 22-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Kia Bongo'miz. Opto yomon qilyapti-ku, ha? Opto yomon qilyapti-ku. Yurib qo'ydi qancha bu aka? Qancha yurib qo'ydi? 10700. Toptoza ekanda. Propandan bu hozir? Zavodskiy propan. Zavodskiy propan. Nech pul aytyapsiz? 30 ming kelishdi. 30 ming kami bor. Motori qanaqa motor? 159 ta. 159 ta lik. 30 ming ishtirga bo'lsa tushib berishar ekan. Variant barteri bormi? 22. Barter shu GM'ga ketaveradi, kelishaveradi. Nomeringizni beringchi. 91lik. 91lik. 693. 90-88. Xo'p, bitta ham aka yo'q, bormi kelishaveradi hozir. 12 ta bor, mana bu xolos. Nima?
Bu qanaqa bu hozir aka? Eskiroqdan so'raganlarga kiyamiz. Bu yili qanaqa ekan buni? Bular 94 aka. 94. Allohga shukr, ichki holatlarini ko'ryapsizlar aka. Motor xadovoylarda nima gap moslarda bu? Moslarda, motor xadovoylar hammasi joyida. Ovoz yo'qmi moslar? Ovozi yo'q. Pulni nech pul aytyapsiz? Buni 6.5 deyapti. Bitta labodi pul ekanda. Labo pul. Qo'sh laboni shuna qiladi. Qo'sh balon. Bitta Damas labodi ham hozir 5.5 larga beryapti-da, 90 nechinchisi deydi. Xo'p aka, buni nima kamchiligi bor endi hozir? Yani buni faqat shu olib minish kerak, shuda kamchilik. Olib minish kerak. Buni naqd pulga beramizmi faqat? Buni naqd pulga faqat. Variant bartellari bormi? Yo'q, unaqa. Bizga chunki olib pul kerak. Nomeringizni beringchi, to'g'ri. 99lik. 99lik. 477. 477. 77. 77. 85. 85. 6000. 6.5. 6.5 ming kami bor deymiz. Kami bor. Shtirga bo'lsa berib yuborasiz-da. Men aytganingizga berib yuborasizmi shtirga? 6000 ga? 6000 ga naqd mana desa berib yuboraman. Berib yuborasizmi? Mana do'stlar. 6000 ga. Qilab bo'ldi shuni qilib. Qilinmagan, kesilmagan bu zavodga shunday. Zavodga 90 nechinchi yildagi? 1 tonnalik, 94lik. 94lik, 1 tonnalik olaveradi. O'zi haydab yurgan mashina. O'zim haydab yurgan, o'zim nomimda. Propanga ham yuradi. Eng asosi propan motor, propanga ham yuradi, metanga ham yuradi. Keyin buni nimalarni, motorlarni bez nomer qilib qo'yganman, tayyor. Xo'p, nomeringizni qo'ydik, barakasini bersin aka. O'zlaringiz bersin. Xo'p. 6000 ga mana. Qo'sh balon uni turishi bodri ekan bor, uni hali urilib turilib ketmagan kiyalarni yangi eskilaridan. Ayoqsiz ko'rasizlar aloqaga. Xo'p. Hammada bu. Aka bu qo'sh kabinkasi nech pul ekan buni? Donfindi. 6000 deyapmiz aka. 6000 aytilyapti. Tayyor ishlab turgan mashina. Kami yo'q, hamma yo'q bo'lgan. Hadavoylari, nimalari 6000 bo'lishimi oxirimi? 6000 baho aytyapti, bizni tushiramiz. 6000 ga naqqa bo'lsa tushib berasizlar. Buni variant barteri bormi aka? Yo'q, faqat naqqa. Faqat naqqa. Qancha yurib qo'ydi bu mashinada? Deb yurganini bilmadik. Motor hadoy moschi. Bular hamma yo'q qilingan hadoylar. Motor nechtalik buni? Spark motor qo'yilgan. Spark? Spark motor yurib ko'rdinglarmi, yaxshimi? Ha, yuribdi. Chul bo'ldi o'ylaganiga. Chul bo'ldi, yuribdi bexato. Nomeringiz beringchi aka. 91lik. 91lik. 154. 154. 55 50. 55 50. Balon holatlari ham yaxshi ekan. Mana kelar. Yo'qsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Qo'qon mashina bozoridan. 36 olib ketdimi, siz ham bilmayman. Tillar ham mersi ham. Aylanmay qolyapti. Xanaga. O, yashil. O, yashilga boru hali aka, boraman olib olib. Ha. O'sha yerda bo'lib turadi aka. Qo'yamiz aka. Bu Hyundai kimdan ekan Hyundai? Hyundai qo'sh kabinkalar akalar mana. O, yili necha buni? 98. 98 kraska radnoymi? O'ziniki. O'zinikida bilinib turibdi-da. 91 mers motor. Aha. Metan bo'lsa 85 talik ekanimichni. Benzin, metan yuraveradi. Motor hadovoy mosda nima gap? Ovozi bo'lmasda, hadovoylari yaxshi. Hamma ochotki mashinani. Gidravlika ro'y. Rolimiz gidravlika. Xo'p, nech pul aytyapsiz buni? 6.5 baho ekan. Balon holatlari ham yaxshi, 6.5 bitta Damas labodi pul ekan. 6.5 mana. Portlari ham telefonda kichkina ko'rinyapti, lekin mashina Rodri. Bu shtirga tushib berasizmi aytganingizda? Tushib beraman. Buni variant barteri bormi yo faqat naqd pulga? Naqdga tushib beraman. 6000 ga bitib qolamanmi yo bu yog'iga? Ha, bitib qolamiz. Bitib qoladi. Nomeringizni beringchi. 99lik. 99lik. 515. 515. 4488. 4488. 88. O'zbekiston xalqini e'tibor yoritib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin aka. Qandaydi o mers nomida? Qaysi edi bers? Yili necha buni? 69. 89. Uyqu bilan. Bu bolani bekar olib kelibsiz.
89 yilgi Mercedes sotilyaptigan mana. Balonni holatlarini ko'raverasizlar. Yangi ekan. Buni aka endi nima kamchiligi bor hozir? Aka zaptimat karobka ham yo'q, zo'r aka. Do'stlari yaxshimi? Yo'q, aka zaptimat mana. Qo'rqqan nima passajir kam yo'q, gurzovoy. Gurzovoy aka. Gurzovoy. Dokumentlarda gurzovoy aka. Nechta pul aytyapsan bu? 6.5 men aytyapman. Tirichilik emas, o'zimizniki. Biz istoyvorni sotamiz o'sha. Dehqonchilik. Dehqonchilik. 6.5 men aytyapsiz. Buni faqat naqqa beramizmi? Naqqa deb 15 kunga beraveramiz. Kelishlar. Ha, 15 kunga yarim yildan birsa. Nomeringizni aytingchi. 91lik 739 44 ga skorasi aloqaga hozir eng qizig'i Mercedes 98 yil gruzovoy motori qanaqa buni aka 601 6.5 ming deyapti kami bor lekin buni ham oltini buyog'iga olsanglar bo'ladi agar minib ko'rib yoqsa olsanglar bo'ladi mashina holati yaxshi yomon emas mana nomerni qo'ydik kichik orasizlar yoqsa hop shabul bo'laman Mercedes kelsa yoqsa kichik orasizlar aloqaga deydiyu egalari kam qaysi biri sizdan aka qaysi joylashsizu yili qanaqa bu mersta aka 2000 motor 111 mi 602 turbo 602 turbo tentli bu aka tentga ruxsatlari bor furgonda furgon balon holatlari kiraski necha foiz aka bunda 20-30 foiz bor aka 20-30 foiz bor yurishtirishchi aka motor hadavoy bo'slari asfalt yo'q aka faqat gaz quyib minish kerak xolos gaz quyib minish kerak pulini necha pul aytyapsiz 14 000 man aytyapman 14 000 yilini aytdikmi 2000 2000 14 000 shtiriga kamaytirib berasiz ha arend barteri bormi ozgina nimaga bor kuchoyga kuchoyga qilib berasiz nomerni aytingchi aka 90lik 550 08-82 nimalari bor aka bunda endi ABS kondisioner kondisioner bor aka gidravlika gidravlika ichki holatlari mana akalar ko'raverasizlar mashina istaralik qo'yish balonda balon holatlari yangi balon qo'yib qo'yishsiz aka risollar usilinni nimalar tegilgan risol ramalar usilinni bo'lingan joyi bormi yo'qmi aka bo'linib svarka ham qilishib yuboryaptiganu ramalar yo'q tepadan nima qo'yilganda tapani chinlab kuchaytirgansizlar tepada nomerni qo'ydik aka yo'qsa chiqib olasizlar bir ikki oyga kelishamiz deyapti mana Mercedes gruzovoy tent ruxsat hamma yo'q bor hop bo'ldi aka sizniki qaysi ana qodirovni aka youtubeda hop yili qanaqa buni aka aka yili 94 94 yilgi Mercedes zavodskoy kraski zavodskoy ha zavodskoy yurib qo'ydi qancha yurgani aniq esimda yo'q aha motor hadavoy motor 602 hadavoylar bo'lgan 6 balon yangi mosta ovoz bormi yo'q mosta korobkada ovoz yo'q buni nimasi bor endi aka hozir gidravlika bormi gidravlikasi bor 6 balon yangi yangi gidravlika gaz aha pulini necha pul aytyapsiz aka 13 000 kam bor 13 000 kamaytirib berasiz shtiriga bo'lsa kamaytirib berasiz shtiriga bo'lsa kamaytirib beramiz variant barteri bormi yo'q naqdga faqat faqat naqd pulga nomeringizni aytingchi aka 94lik 680 0079 nechi metr aka bu 4 metrlik yana bitta qaytarib qo'yingda nomeringizni 94lik 680 0079 ga chiqib olasizlar aloqaga akalar bitta ko'rsatib qo'yaman nima kami bor aka hozir kamchiligi shu gaz qo'yib haydaysiz gaz qo'yib minib yuboradi
tekshirib olaveradi mana. 13 ming ishlarga kamaytirib berishar ekan. Buchi bu. Xo'p. Hali aka bozoringiz bo'lsin. Aka nima dedingiz? Men yozib olaman. Qachon? Qarasan shu bunda. Xo'p. Bu bonga kimdan ekan bonga? Porter. Bunday porter. Bu kimdan ekan? Akalar sizlardanmi? Buchi bu. Yili qanaqa bu aka bonga o'ldi? 2009 aka. 2009. Hop, akalar bitta tayin mo'ralab qo'yingchi. Motor nechilik bu aka? Motor o'zi zavodskoy motor aka. Hop. Zavodskoy. Nechtalik motor? 138 tami, nechta motor? 138 talik motor. Yurib qo'yganichi? Yurganichi? Yurgani qancha edi, hoji? Ko'rib qo'yasiz. Qo'sh balon. 85 ming ekan aka. 285. 85 ming. Kraska bor endi. Yo'q, kraskasi bu tarafda ozgina bor, butun. Pulim qancha aytasizlar buni? 13 ming. 13 ming motor hadoy moslari yaxshidir. Hamma yo'q joyida. Minish kerak. Faqat minish kerak, ha. ABS, konditsioner. Yo'q, konditsioner. Konditsioner ishlamaydi do'stim. Konditsioneri. Buni faqat naqd pulga berasizlarmi? Yo, barter variant bor. Xo'p, bu. Nomeri zati. 93lik ekan. 93lik. Hozir 46lik ko'rib beraman. Mana bu xo'jayinning mashinasi. 88lik. 93lik. Yo, 88. 88lik. 949. 949. 88 86. 88 86. Toshni o'zingizlar nomeringizlar? Ha? Toshni o'zingizlarga? Nomer, nomer, nomer. Ha-ha. Tanta. Yomon ko'rgan odamingiz nomeringizni berib yubormadingizmi? Yo'q, yo'q. Har xil endi. Mana akalar nomerni qo'ydi, yo'qsa aloqaga chiqib ko'ramiz. 20 ga 90 chiqmaydilar.